1925-yilda Florence Shem degan Filadelfiyadagi bir ayol juda ham bir qiziq kitob yozadi. U aytadiki, hamma muammoni yechimi bor deydi. Odamlar muammo bilan yashaydi deydi, muammoni yechmaydi deydi, lekin uni yechimi bor deydi. U bir narsani shu kuzatib boradi, aytadiki, odamlarga qaramayman deydi, bir xil deydi odamlar deydi. Muammosi ham bir xil deydi, natijasi ham bir xil deydi. Ular deydi, hayoti deydi, постоянно deydi, shu bir xil maromda ketadi deydi. Ular o'zgartirishni o'ylamaydi deydi. Bir xil odamlarda deydi, mana shunaqa bor deydi, ular deydi hayoti kurash maydoniga aylanadi deydi. Постоянно deydi, urush janjal deydi, kurash maydoniga aylanadi deydi. Ularda deydi, sevgi, muhabbat, u ham deydi kurash deydi, karyera qilish, u ham deydi постоянно kurash deydi. Ular qanaqadir deydi, o'zini konkurentlari bor, ular ham deydi, постоянно urush janjal qilib, постоянно o'shalar bilan kurashib deydi, o'shani yengish kerak deydi. Bu karyera deydi, bu 20-30 yil, 40 yillab davom etadigan bu deydi bir shunaqa proses deydi. Uni deydi hayoti shu kurashmay o'tadi deydi. Yo bo'lmasa deydi, boylik yaratish, pul muammosi, bular hammasi deydi kurashishdan iborat deydi. Sababini ular tushunmaydi. Chunki deydi, butunlay tashqariga qaraydi, tashqarida deydi odamlarni deydi shu muomalasi, ularning munosabatiga qarab deydi, ichkaridan deydi уже ular demakki hissiyotlari deydi juda ham salbiylashib ketadi deydi. Ras ichkaridan hissiyotlar salbiylashgandan keyin tashqaridan deydi yana salbiy holatlar deydi yuz beraveradi deydi. Bu keyin aytadiki, buni deydi almashtirish kerak deydi. Bu demak realnost, bu tashqaridagi o'sha bo'layotgan voqealarni o'zgartirish yo'lini ko'rsatib beradi. Bu aytadiki, bu hayot bu deydi o'yin deydi. Hayot deydi o'yindek qarang deydi. Masalan, birinchi deydi nima bilish kerak deydi. Odam deydi ongi birlamchi deydi. Bizning deydi ong soznание deydi. Odam deydi ong bilan deydi ong bilan bo'lib deydi qarash kerak deydi. Ichki holat deydi. Qanaqadir? Ichki holatda siz deydi bu hayot kurash ekan deb deydi, shu jangga kirib ketganingizdan keyin jang davom etaveradi deydi. Yo'q, unaqa qilib qaramang deydi. Ichki holat deydi. Siz spokойно o'tiring deydi. Yaxshi fikrlang deydi. Qani nimaga bu narsalar bo'lyapti deydi. Keyin deydi, sekin asta deydi, atrofga qarang deydi. Tashqarida hosil bo'layotgan har bitta voqeani deydi, bu deydi ichkaridan deydi, sizda oyna deydi, oyna orqa ichkaridagi holat deydi, tashqariga oynadek ko'rinadi deydi. O'shaning uchun agar siz tashqarida faqat deydi kurash bilan iborat bo'lsa hayotingiz, demak siz ichkarida ham deydi o'sha kurashga mos deydi, shunaqangi konfliktlar bor deydi. O'shani yechish kerak deydi. Keyin bu nimaga e'tibor berish kerak deydi? Masalan deydi, so'zlar deydi, odamlarning so'zlar deydi, bu sehrli tayoqcha deydi. Mana ko'plar deydi, bir xil deydi gap qaytaraveradi deydi. Pul yo'q deydi, pul topish qiyin deydi. Mana shu narsani deydi qaytaraver deydi. Keyinchalik deydi, rostdan ham deydi, uni hayotida hech qachon pul bo'lmaydi deydi. Yo bo'lmasa atrofdagi masalan hamma deydi bu kurash deydi, atrofdagi odamlar deydi xuddi bo'rilarga o'xshab deydi, bo'rilarning zakoni bilan bo'rilarning qonunini yashaydi deydi. Demak, san deydi agar uni hujum qilmasang senga hujum qiladi deydi. Keyin bo'lmasa qanaqadir muammoni yechganda shu g'azab nafratga to'lib qancha kuchayib shu gap gapiraversa, shuncha undan ham battar uni g'azabini kuchaytiradigan, nafratga to'ldiradigan holatlar o'shanaqangi odamlar deydi yaqinlashaveradi deydi. O'shaning uchun deydi so'zlarga e'tibor berish kerak deydi. Juda ham deydi bu katta rol o'ynaydi deydi. Keyin mana keyinchalik o'sha neyrobiologiya rivojlanganda, neyrobiologiya nima narsani o'rganishgan, masalan постоянно takrorlanib turgan so'zlar ular sekin-asta deydi amalga oshadi deydi. Masalan sizda deydi qanaqadir tushuncha bo'lsa, masalan pul yo'q degan gapiraversangiz deydi, bu moddiylashadi deydi. Rostdan ham deydi, har kun ishlaydi bu odam deydi, lekin hech qachon unda qo'lda pul turmaydi deydi. Qachon qarasa deydi qarz so'raydi, qachon qarasa deydi pul muammo ularda deydi juda ham kuchayib ketgan deydi. Sababi deydi ichkaridan deydi ular pul desa deydi shunaqangi vahimaga tushib ketadi deydi, shunaqangi qattiq deydi tashvishga tushib ketadi deydi. Ana bu juda ham katta rol o'ynaydi. Takrorlangan narsa, so'zlar ular keyinchalik borib moddiylashib, rostdan ham tashqariga xuddi shunaqangi holat, shunaqangi realnost deydi, xuddi shunaqangi bir holat kelib chiqarar ekan. Keyin mana sportivniy naqada shu psixologiyada ko'pincha demak o'sha sportsmen o'zini yutuqqa erishayotgan paytini, medal olayotgan paytini, keyin o'zini so'zlari, yo'q, men yengib chiqaman, men har doim menda kuchim bor, men g'alaba qilaman degan so'zlarni qaytarib, takrorlab psixologlar shu narsaga o'rgatarkan, o'sha ham amalga oshadi deydi. Chunki bu odam masalan o'sha faraz qilishi, vizualizatsiya deydi, keyin ichkaridan yo'q, men harakat qilaman, olovni yoqish, ana shu narsa deydi, keyinchalik deydi, bu g'alabaga olib keladi deydi. Keyin qaysi so'z, masalan siz bir ahamiyat bering, qaysi so'zni tez takrorlaysiz. Mana bir xillar mana действительно hech qanaqangi nima deydi, yaxshi fikr gapirmaydi. Mana bir qo'shnim bor edi, unda faqat shunaqa fikr bor edi.
kambag'al bo'lib tug'ilding, kambag'al bo'lib o'lasan. Даже o'shani qizi qancha harakat qilsa hamcha, yo'q, harakat qilma, baribir sen kambag'al bo'lasan. Sen hech qachon bu boyib keta olmaysan. Bu narsani qaytaraverardi. Keyin uni atrofida shu o'g'liga ham, qiziga ham shu narsani qaytardi. Bular borib institutni bitirgandan keyin ham qachon qarasa, shu qarzga botgan, kreditga botgan, o'g'li keyinchalik mana bu internet o'yinlariga berib ketib, juda ham katta kreditga olgan. Onasi bu so'zni yana qaytaryapti, yana takrorlayapti. Bu shunchalik onga kirib qolgan. O'shaning uchun shu so'zlarga ahamiyat berish kerak. Mana bu ichki dunyoga ham ahamiyat berish kerak. Bu ichki dunyoda masalan siz qanaqadir g'azab, nafrat bilan o'tirib, yo bo'lmasa birovlarni yomonlayotgan bo'lsangiz, yo bo'lmasa sizda qanaqadir negativ negativ boshlig'ingizni qancha yomonlab, qancha o'sha noto'g'ri narsa qilyapti deb uni takrorlayversangiz, bu negativ boshliq battar kuchayadi. Battar qanaqadir bir qonun qoidalarni sizga keltirib ishdan bo'shatib yuborishi mumkin. Yo bo'lmasa har kunlik sizni ishlaydigan ish paytingizni ham juda ham demak yomon holatga keltirib yuborishi mumkin. Sizga har kun demak stress hosil qilishi mumkin. O'shaning uchun problemani har kun o'ylab nimaga unaqa bo'lyapti deb demak nima problemani krutit qilishdan o'rnidan ko'ra uni qanaqa hal qilaman, ichkarida mana tinchlanib olib emotsional man odam deydi shunaqangi bir приятный holatga kelish kerak. Keyin deydi har bitta negativ holatda orqasida resurs ham yotadi deydi. Mana men o'zimni shu praktikamda kelgan odamlarda mana ko'p narsani bildim. Mana situatsiyani qo'yib yuboring deydi. Mana qana bu nima degani, ko'pchilik qo'yib yubora olmaydi. Mana bir oy bilan ishladim, bu aytdiki, mani erim menda xiyonat qildi dedi. Xiyonatni bilib o'tirdim. Boshda dedi sezganimda men shunaqa stress bo'ldi, lekin dedi bildirmaslikka oldim, chunki menda shunaqa katta qo'rquv bor edi. Agar u ketib qolsa nima bo'ladi? Bu deydi qo'rquv borgan sari kuchayib deydi, keyinchalik dedi bu ochiqdan ochiq dedi. Prям ochiqdan ochiq men uy o'tirgan joyimda ham dedi o'sha o'zini yuborim bilan gaplashib bemalol nima qiladigan bo'ldi. Keyin unga ham indamadim dedi, lekin dedi ichkaridan men dedi yana kuchayib ketdi. Ichkaridan dedi shu revnost dedi, rask dedi, keyin yana o'zimni xo'rlanganim, men hech kimga kerak emasman degan narsa kuchayaverdi. Kechasi yotganimda postoyanno o'shani o'ylab dedi, yig'lab, ertalab turaman dedi, ochiqdan ochiq gaplashib, keyin bir kun emas bir kun rostdan ham dedi, men dedi qo'rqqan narsa dedi yuz berdi dedi, kelib dedi menga ochiqdan ochiq aytdiki, bo'ldi, men anaqa qilaman, men ikkinchi xotinni olaman, xohlasang tur, xohlamasang ana jo'na. Men shu qarorga keldim dedi. Mana birdan dedi, mana shu ahvolga tushib qoldim, keyin nima qilishni bilmadim, buni qaradim. Endi u menga faqat dedi shu uy-joy, pul bilan dedi meni dedi ta'minlab turuvdi. Atak dedi hech qanaqangi oramizda bir munosabat ham qolmagan, lekin men dedi oxirgi 1-2 yil juda ham katta stressda yashaganimni tushundim. Rostdan ham dedi, men ichkaridan dedi menda kurash ketdi. Jang maydonida har kun jang qilgan odamdek dedi, o'zimga ham qaramay qo'ydim dedi, hech qanaqa karyeramni o'ylamadim, pulni ham o'ylamadim, finans tarafdan men rivojlanishim kerak, ishxonada ham karyera qilishim kerak, yo bo'lmasa uyda даже oynaga qaraganda o'zimga qarashim kerak degan narsalarni hammasini men esdan chiqarib yuboraman dedi. Ana bu situatsiyani qo'yavermaslik. Ras siz sezdingizmi shunaqa narsami? Demak sizni rivojlanadigan paytingiz keldi. Demak Alloh sizga ko'ryapti. Bu odam mana masalan yana bir 20 yildan keyin bu ko'pincha mana 50 yoshdan 60 yoshdan oshgan ayollar keladi. Nimaga men vaqtida sezmadim, men butun o'zimni bag'ishladim bu odamning karyerasiga, oilamga sarfladim deb, mana endi ikkinchi xotinni olib ketib yubordi deb ko'pincha yosh katta ayollar keladi-da, xo'p nimaga sezmagansiz desa, sezuvdim, lekin men oilani saqlab qolish kerak. Oila ikki tomondan saqlanadi. Agar bir tomon bunaqa ishlar qilsa, demak siz ham demak yo'nalishingizni o'zgartirishingiz kerak, to'g'ri xulosa chiqarishingiz kerak. Ana men bu yerda ham bu ayol shu aytyapti 1 yil 2 yil mana shunaqangi ichki holatda, uni ichki holatni tashqariga borgan sari usiz qilib nimadan qo'rqqan bo'lsa, o'sha narsa men prosta xiyonatdan qo'rqandim. Bu deydi ochiqdan ochiq xohlasang tur, xohlamasang jo'na deb deydi. Men xuddi keraksiz odamman. Axacha biza dedi bir 10 yilcha yashab qo'ydik deydi, lekin men umuman bu narsani o'ylamadim. Qo'rquv rosa kuchaydi dedi. Kim bunday olganda unga aytibman, davaychi ichki holatni tuzating. Siz hozir qo'rqqan, o'sha qo'rquvingiz hozir yashayotganingiz, agar o'zingiz borib pul topib o'zi ishlashga o'rgansangiz, kim bolalar bor ekan, siz qaytanga nima deydi, ichki holatingizni yaxshilasangiz, tashqari ham yaxshilanadi. Bu xiyonat qildimi, demak xiyonat qilib bunaqangi bu nechesni odam, sizga masalan mas'uliyatsiz odam keyinchalik yana mas'uliyatsizlik qiladi. Davaychi qo'yib yuboring deganda rostdan ham o'sha
situatsiyani qo'yib, bo'ldi, men qabul qildim. Birinchidan qabul qilish kerak. Bo'ldi, qabul qildim. Все, ketdi. Nima qildi? Bittasiz bas-ku. Bunaqangi holatga tushgan ayollar, masalan, mana endi burada modelni o'sha tashkil qilgan ayol, 3 ta bolasi, 3 ta o'g'li bo'ladi. Shunaqangi katta jurnalda eri nashriyotda ishlaydi, boshliq bo'ladi. Keyin o'sha sekretarshasi bilan ketib qoladi. Shunda endi burada xafa bo'ladi, to'g'ri, chunki u ham necha yillar uyda o'tirib, shu o'zini oilaga bag'ishlagan, endi u juda ham qanaqa nima deydi, boy oilada, uni qo'lida xizmatkorlar bo'ladi. Keyin menga deydi, juda ham og'ir botdi. O'sha qo'lim ostidagi o'sha xizmatkorlarga ham, uydagi o'sha ko'rinishlarga ham dedi, o'sha meni deydi, tashlab ketgani yomon bo'ldi deydi. Keyin deydi, bir kun, ikki kun yig'ladim, keyin ertasi kun turdim-da, tak bu mas'uliyatni уже sezdim, уже hayotimni o'zimni qo'limga olishim kerak. Demak, bo'ldi va qanchaman deydi yig'lab o'tirishim kerak, chunki qancha yig'lab, qancha siqilsam deydi, atrof undan ham battar. U masalan deydi, o'sha yoshli любой inson deydi, qanaqa uni chiroyligini, qad-qomat qanaqa yaxshiligini shularni gapirib deydi, meni battar jig'imga tegyapti deydi. Keyin bo'ldi va uni razvodga berdim deydi. Keyin o'zi o'sha jurnal qachondan beri orzu qilgan, chunki urush paytida o'sha Germaniyada ham ayollar hammasi o'sha военный formada shunaqada yurib deydi, hamma deydi zerikkan, davay men chiroyli zo'r bu yaxshi liboslar yarataman deb deydi. Keyin o'sha demak ayollar uchun jurnallar yaratadi, tashkil qiladi. U borib zo'r shu dizaynerlardan borib lekallar sotib oladi. Undan keyin uyni qanaqa chiroyli qilish, kulinariya maslahatlari ish qilib, shunaqa juda ham yaxshi jurnalni yaratib, keyin u jurnalni butun dunyoda bir nechta tillarga demak u tarjima qilinadi, tarqatadi dunyoga, demak знаменитый boyib dunyoda taniladi. Ana undan keyin qanchadir vaqt o'tgandan keyin eri yalinib keladi. Endi xonim u erini baribir demak kechiradi, chunki u juda ham katta yutuqlarga erishadi. O'shanda aytadiki, yaxshi ham o'sha holatga tushgan ekanman, shu erim menga sababchi bo'ldi, men shunaqangi знаменитый bo'lib ketdim, shunaqangi taniqli bo'lib ketdim, chunki o'sha paytda o'sha holatni o'zi demak qabul qilgan. Bu degani, demak siz bo'layotgan voqeada har doim ichkarida nimani sezyapsiz? Agar ichkarida siz xafa bo'lib, ezilib, tushkunlikka tushgan bo'lsangiz, bo'ldi, sizni ezadigan, tushkunlikka tushiradigan odamlar birpasda yaqinlashadi, holatlar paydo bo'ladi, bu yana kuchayadi. Bu kuchaygan holatda siz yana kuchayib yanada qilsangiz, bu yana borgan sari siz o'ylamagan, siz nimadan qo'rqgan bo'lsangiz, o'sha narsani o'zi chaqira boshlaysiz. Demak, realnost mana shunaqa paydo bo'ladi. O'shaning uchun ichkaridan boshlang. Demak, kelayotgan har bitta negativ holat bu sizni rivojlanadigan payt keldi. Demak, burilish payti keldi. Vektor almashtirishingiz kerak. Bu narsalarni hammasini tushunib yetishingiz kerak. Hurmatli obunachilar, agar videomiz yoqqan bo'lsa, like bosib, podpiska bo'ling, izohlar ham qoldirishingiz mumkin.